elim deb, yurtim deb yashagan yonib, xalq kuysa kuyinib, kulsa quvonib, bizga tayanch bo'lib, bizga suyanib, umrini yurt uchun baxsh etgan bobom, vatanni sevmoqlik iymondan deya, tinchlikni asramoq vijdondan deya, ozodlik tushmagay osmondan deya, mudroq ko'ngillarni uyg'otgan bobom. Xotira muqaddas, xotira aziz, nomingiz dillardan o'chmagay hargiz. Avlodlar yodida yashaysiz mangu, sizni unutmaydi farzandlaringiz.